Axborot tizimini o'quv reja moduli orqali bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassislari o'quv rejalarining haftalari ro'yxatini shakllantirish amalga oshiriladi. Chunki o'quv rejalar semestrlar va o'quv haftalaridan tarkib topadi. O'quv rejaning o'quv haftalari ro'yxatini shakllantirish uchun o'quv jarayoni va uning ichidagi o'quv reja menyusi tanlanadi. Shundan so'ng ekranda paydo bo'lgan o'quv rejalar ro'yxatidan mos o'quv rejaning hafta knopkasi ustiga bosiladi. Shundan so'ng tizim tomonidan avtomatik ravishda ushbu o'quv rejaga tegishli bo'lgan haftalar ro'yxati shakllantiriladi. Ushbu haftalar ro'yxati o'quv rejani kiritishdagi o'qish muddati, o'quv yillari soni, hafta semestrlar sonini to'liq qamrab oladi. Odatda o'quv reja haftalar ro'yxati bir marta shakllantiriladi va qayta shakllantirishga yo'l qo'yilmaydi. Shuning uchun haftalar ro'yxatini shakllantirishdan oldin o'quv reja semestrlarining to'liqligi va ma'lumotlarning to'g'riligiga ishonch hosil qildik. Ushbu haftada faqatgina tahrirlashlarni amalga oshirishimiz mumkin. Biron bir haftaning ma'lumotlarini tahrirlash uchun hafta muddati ustiga bosamiz. Shundan so'ng ushbu haftaga tegishli ma'lumotlar ushbu tahrirlash paneliga yuklanadi. Ushbu tahrirlash panelida haftaning sanalari tahrirlanadi. Masalan, 1-hafta 31-avgust emas, balki 2-sentyabrdan boshlanadi va yakunlanishi shanba kuni 5-sentyabrda yakunlanadi. Demak, 1-hafta odatda agar kredit baholash tizimida o'qiydigan talabalar bo'ladigan bo'lsa, unda hafta turi kredit tizimiga kirish haftasi etib belgilanadi. Bu 1-kurs uchun kiritilayotgan talabalar va 1-semestr uchun hafta hisoblanadi. Va ushbu panelda barcha ma'lumotlar kiritib bo'lingandan so'ng saqlash knopkasini bosish orqali haftaning ma'lumotlarini saqlaymiz. Ko'rib turganingizdek, tanlangan hafta ma'lumotlari o'zgartirildi va boshqa rangga o'tkazildi. Shu tartibda qolgan haftalarni ham tahrirlashni amalga oshirishimiz mumkin. Bu yerda nazariy ta'lim etib belgilangan hafta turlari soni muhim hisoblanadi. Chunki nazariy ta'lim etib belgilangan haftalar dars jadvalini tuzishda va o'quv reja fanlarini kiritishda ishtirok etadi. Shuning uchun o'quv reja haftalari soniga mos ravishda shuncha haftani 1-semestr davomida nazariy ta'lim haftasi etib belgilashimiz va qolgan haftalarni esa mos ravishda attestatsiya, ta'til yoki boshqa turlariga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Agar kredit baholash tizimi bo'yicha tahsil olayotgan talabalarda o'quv semestri 15 nazariy ta'lim haftasidan iborat bo'ladigan bo'lsa, u holda 15 ta haftani nazariy ta'lim haftasi etib belgilaymiz, qolgan haftalarni esa shunga mos ravishda o'zgartirib chiqamiz. Masalan, 2-haftadan boshlab mana nazariy ta'lim haftasi ketyapti. Shunda 15-16-haftada oxirgi nazariy ta'lim haftasi bo'ladi. Demak, 17-haftadan boshlab ushbu haftalarni boshqa turga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun hafta nomiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, haftaning ma'lumotlari ushbu panelga yuklandi. Bunda hafta turini nazariy ta'lim emas, demak, balki attestatsiya haftasiga o'tkazamiz. Chunki nazariy ta'lim tugallangandan so'ng attestatsiya haftalari boshlanadi. Tahrirlash yakunlangandan so'ng saqlash knopkasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu hafta attestatsiya turiga o'zgartirildi. Xuddi shunday navbatdagi haftalarni ham semestrda joylashgan qolgan 5 ta haftani ham o'zgartirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bunda 28 dekabrdan 2-yanvargacha hamda 4-yanvardan 9-yanvargacha bo'lgan oraliqdagi 2 ta hafta ta'til haftasi hisoblanadi. Hafta nomiga bosamiz va uning turini ta'til etib belgilaymiz va saqlaymiz. Xuddi shunday navbatdagi haftani ham ustiga bosamiz va ushbu hafta turini ham ta'til haftasi etib belgilaymiz va saqlash knopkasini bosamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, har ikkala hafta ham ta'til turiga o'zgartirildi. Shundan so'ng talabalar ta'tildan qaytgandan so'ng ularda yakuniy nazorat, ya'ni attestatsiya haftalari boshlanishi mumkin. Demak, 1-semestrda 3 ta hafta qoldi. Demak, shu 3 ta haftani ham attestatsiya haftasi etib belgilab qo'yamiz. O'z navbatida keyingi haftalarni ham shu tartibda o'zgartiramiz. Oxirgi hafta qoldi. 1-semestrning oxirgi haftasini ham tanlab, uning turini attestatsiya turiga o'zgartirib saqlaymiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, demak, 1-semestrning 1-haftasi
kredit tizimiga kirish haftasi etib belgilandi. Navbatdagi 15 ta haftasi nazariy ta'lim haftasi etib belgilandi va shundan so'ng keyingi navbatdagi hafta attestatsiya, keyin 2 haftasi ta'til va undan keyingi 3 ta haftasi ham attestatsiya etib belgilandi. Shu bilan birinchi semestrga tegishli haftalarning barchasi sozlandi. Shu tartibda 2-chi, 3-chi va hokazo 8-chi semestrgacha bo'lgan barcha haftalarning sozlashlari amalga oshiriladi. Bir narsani unutmang, ushbu haftalarni sozlashda ushbu ma'lumotlar tasdiqlangan o'quv rejadagi haftalar turlariga mos ravishda amalga oshirilishi zarur.